Tegi bakvat, sakizlik. Su utmaydı, bimalar. Su uçsun ya, özüge şimemeydi. Şuna kabulat iyi. Yenge çıkan firması yakşı. Baraket o işler çıkardı bimalar. Jit kaltalı gidi, içkarda kursamız. Bula minimal 9-10 kvadrat giydi bimalar. 9-10, ortaçı. Ha, ortaçı 9-10. Bula da 100 mesimle, iyi kaltalı gidi içkarda kursamız. 42 watt kısaplanadı. Xitoy firması işte, orijinal. Zarli, bula 85 mi 80 mi atrofiga çıkardı. Akatta kollar bu 72 watt kısaplanadı. Bula 130 mi 125 mi atrofiga çıkardı. Nerede işletişlerdi bu halk hocalığı gidi, kuprav işletişlerdi bunu. Bunlar ne içimden bu? Bunlar da, hop, 1,5 metreliğe 21 mesimden kıvıramız metrini. 1 metreliğine bunu, hop, 14 mesimden kıvıramız. Yanı dakiler de bana bu 8 mesimden traktör sitkede içerdi bunu. Bunu yap halk işler geçke, Türkiye işler giyem, kete geçeştiyem işletişlerdi bunu. Asasen. Bu da şuna kadar narxlarda bilan. Kafil kilik. Bu kafil kilik. Usulini 25 kiloli usulini kafil kilik hisoblanadi. Bu buni xaltasini biz 21 ming so'mdan qilib beramiz. 21 ming. Ha, oxiri bo'lishi. Elektron shpaklovka zavod Toshkentniki. Asosan biz 29 ming so'mdan qilib beramiz. Bu fasadni, fasad shpaklovka. Tagidagi finishni 01. Bu iki fasad shpaklovkani 19 mesim, finishnini 16 mesimdan qilib beramiz. Rodman shpaklovka, Rodman shkaturka ishlatiladi. Aha, asosan bu 16 mesimdan buni ham. Bu kitob firmaniki, keyin Buxoro firmanikimiz bu, mana bu Buxoro firmaniki. Buni 22 mesimdan qilib beramiz. 22 mesimdan qilib beramiz. Bu ham 25 kilolik shkaturka uchun ishlatiladi. Har xil. Faqirlar, faqirlar 15 kg 15 litrli suv ko'taradigan faqirlar asosan. Uy uchun, uy rizg'ori uchun ishlatiladi. Bular narxi 11 ming so'm, 10 ming so'm atrofiga chiqadi. Tazik. Valik o'sha emulsiyalarda tazik nima uchun ishlatiladigan tazik vositasi. Bular taziklarni 6 ming so'm qilib beramiz. Karobkalar har xil. Boshlanishi 5 Kovsala 5 isimden çıkardı. Bu 1000 isimden çıkardı. 2000 isim Turitski. Padre Zinli ile bu 1000 isimden çıkardı. Tamı buladı ha? Kelistiri birladı. Gofrala. Gofrala 8 isimle 9 isimle. 8 isimle 9 isimle. 8 isimle 9 isimle. Bana bu kalın gofra, 20'li gofra 9 isim kıvıramız. Küçükine gofranı bana 16'li gofra 8 isimle kıvıramız. Şuna da kıvıramız. Jitka boy. Asosan qutuligini biladi, qutuligini 100 ming so'mdan qilib beramiz. Xaltaligi ichkarida. Ichki xaltaligida ichkarida ko'rsangiz. Bular minimal 9-10 kvadratga yetadi bemalol. 9-10 o'rtacha. Ha, o'rtacha 9-10. Bular 100 ming so'mdan i xaltaligini tashqi ichkarida ko'rsatamiz. Bular kabel kanal. Kabel kanal. Kabel kanal hisoblanadi. Boshlanishi 3 ming so'mdan boshlanadi to 8000 9000 atrofigacha kattakonlar chiqib boshlaydi. 8000 9000 bular kattakonlar. Kattakonlar ham shunaqa bo'ladi. Kabel kanali. Stroyga ishlatiladi. Bular lustra plafonlar. Bular boshlanish narxi. Bularni boshlanish narxini biz 80 ming so'm, 85 ming so'mdan boshlanadi bular. Asosan 80 ming, 85 ming. Mana bu yorug'ligi buniki 42 watt hisoblanadi. Xitoy firmasi ista original zarli bular 85 ming 80 ming atrofiga chiqadi. Akatakonlar bo'lsa 72 watt hisoblanadi. Bular 130 ming 125 ming atrofiga chiqadi. Ketaveradi bular. Shunga qarab har xil vibrlar bor. Kelishtirib beriladi hammasi. Bolgar ketoshlar srednyi o'rtacha, kichkina 180 lik narxlari 3 ming so'm, 4 ming so'm, 6 ming so'm, 5 ming so'm atrofida. Chaq toshlar bularda ham balgarka toshlarda ham har xili bu. Hozir yangi chiqqan fasonlari ham har xili bu. Bular ham o'ziga yarasha narxlari 6 ming so'm, 7 ming so'm atrofida chiqib boshlaydi. Xuddi shunaqa. Valik.
Valik ne var? Valik ne var? Kaç geldi? 9 milyon sonra ver olmuş. Ne var ya? Ne vardı? Yana kurumlar. Perçatkalar har xil. Perçatkalar 1,5 ming so'mdan boshlab to 5 ming so'mgacha perçatkalarimiz bor. Har xilimiz bor. Emulsiya ham bular. Emulsiya, masalan, Qarasaroy firma bor. Emulsiya nechta? Emulsiya kilosiga qarab hisoblanadi. 4 kilodan boshlab to 25 kilogacha emulsiyalarimiz bor. 4 kiloligi xo'sh 20 ming 25 ming atrofiga chiqsa, 25 kilosigacha to 160 ming 150 ming shuning atrofigacha chiqadi. Zitka bo'yla kiloga ham bo'ladi. Zitka bo'yla mana kiloga sotamiz. 17 ming so'mdan kiloga sotamiz. Qopligimiz bor zitka bo'yladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Zitka bo'yla qopligini 70 ming so'mdan qilib beramiz. 70 ming so'mdan qilib beramiz. Kiloligini 17 ming so'm 16 ming so'm atrofiga chiqadi. Plastiklar ham bormiz. Plastik dekorlarimiz ham bor. Plastiklarni 21 ming so'mdan qilib beramiz. 20 ming 21 ming so'm atrofiga aylanadi plastiklar. Har xil, ha. Keyin dekor plastlarimiz ham bor. Endi Weber kartada krupniyroq olasiz. Boshlanish narxi endi qancha bo'lyapti? Boshlanish narxi 21 ming so'mdan aytiladi. Kelishtirib beringlar. Hamma narsa mana bemalol xo'jalik mollar xos tovarning narsalari ham bor, plastmassa, boshqa ayollar ro'zg'or bob mahsulotlarimiz ham bor, yaqinroq bo'lsangiz. Ha, xuddi shunday. Bemalol. Kraskalarimizda 30 ming so'mdan boshlanadi kraskalarimiz, to 95 ming, 90 ming atrofigacha yaxshi kattivali kraskalarimiz ham bor. 90 mingligi qaysi edi? 90 ming so'mligimiz, xo'p, mana. 85 ming so'm atrofiga chiqadi. Qarasaroy Super Gilos. Qarasaroy Super Gilos 80 ming atrofiga chiqadi. Chista 3 kilolik qordek oppoq chiqadi. Juda kattivasi yaxshi kraska. Bemalol bir slotga yopish mumkin. Pollik laminatlar. Pollik laminatlar. Xo'sh, bizda Yevrohovus firma bilan ishlaymiz asosan. Yevrohovus firmaniki asosan suv o'tkazmaydi, stekovadi hisoblanadi. Bular suv o'tkazmaydi, ishib qolmaydi, kattivasi yaxshi. Bemalol baraka topib ishlatishadi. Ular narxi qanday bo'ladi? Bularni narxi har xili bor. 77 santimetrlik bor, 8 santimetrligimiz bor. 7 santimetrliklarimizda xo'sh 55 ming so'mdan 54 ming so'mdan atrofidan qilib beramiz. Namilatlarda. 8 santimetrlar 8ligida 65 ming, 64 ming ashnaq atrofiga chiqadi. Bir-biriga kiyish stigi yaxshi. Bu laminat. Laminat. Stigi yaxshi kiyadi bir-biriga. Hammasi. Qaysi firmaning? Yevrohovus firmaniki bular. Masalan, hozir ko'rsataman. Bular endi kvadratkami, donagami? Mana. Bular kvadratga hisoblanadi asosan. Mana Yevrohovus firmaniki. Stigi baqvat 8lik. Suv o'tmaydi bemalol. Suv tushsa ham o'ziga shimimaydi. Shunaqa qobiliyatga ega, yangi chiqqan, firmasi yaxshi. Baraka topib ishlatishadi bemalol. Zitka bo'ydi, uni namunalar hisoblanadi. Bemalol ko'rishlari mumkin. Ro'zg'or buyumlari bitta ham olsangiz bo'ladi. Bemalol so'rashlari mumkin. Aha. Asosan shularning telefon nomerini aytib qo'ying. Manzil va dastavkalar. Xo'sh. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz shahri 61 bozori orqa stoyanka Akfa magazin. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Telefon 99lik 343 28 58. Xo'p. 97lik 608 15 15. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Dastavka tekin. O'zimizni yonimizdan dastavka qilib beramiz. Mayli, rahmat.